Tushlaringga kiraveraman, kiraveraman, kiraveraman. Xayolingda yuraveraman, yuraveraman, yuraveraman. Unutganday bo'laverasan, bo'laverasan, bo'laverasan. Lekin afsus, sevaverasan, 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 sevaverasan. Qo'lim yetmadi senga, sen olis bir manzil. Men esa seni sevib bir umr yetolmagan juftim bo'lolmadik, lekin qalbim egasi. Men esa ko'ngil uzib sendan keta olmagan yuragim yonmoqda, mana qara tamomman. Sen fanishdasan xo'p, roziman men yomonman. Kechiring unuting deb bo'shagib ketasan, undan ko'ra jahl qilib baqira bertasanlar. Hammasi tamom dema, kel boshidan boshlaymiz. Kelgan barcha sinovlarni birga yengib o'tishga qo'llarimiz tutib hech qachon qo'yib olmaymiz. Faqat va'da ber quyosh bo'b osmonimda qolishga. Pardang ortida ko'rinar jisming turar soyasi, o'rtada rishtalar zaif va himoyasiz. Ko'zlaring dur marvari, bo'lay uning zargari, ketmoqdasan bahor kabi ey sanamlar sarvari.